Bekzodjon, mayli, menda ham savol bor. Qiziqib ketyapman-ku men ham. Sizlarda davrim bo'lgan, talaba bo'lganman shu iqtisodiyot universiteti. Biz aksariyat hozir yoshlarga qarasam, kuzatsam, ketildi eng yaxshi modeldagi telefonini tutgisi keladi. Ketildi mashinasiga qiziqadi, ketildi tovarlarga qiziqadi. Siz hozir shunaqa bir olijanob, millatni kelajagiga, xalqni ko'tarishga shunaqa yaxshi g'oya bilan ilm tafakkurni boshladingiz, men qo'llab-quvvatlayman. Aytingchi, mana shu sohaning ichidagi odam sifatida qachon biznikilar men Xitoydagi zo'r rusumdagi telefonini olaman deb pul topaman, pul topmaydi. Qachon men o'zim ham shunaqa O'zbekistonda chiqaray deb harakat qilaman. Qachon erishamiz shunaqa kunga? Qachon boramiz? Mana o'qityapman shuning ichidasiz. Shunaqa bolalarimiz paydo bo'ladi. Qachon bu massaviy bo'ladi? Rahmat oldindan. Bu xudo xolasa birinchi o'rinda shu ota-onalarni farzandga nisbatan munosabatini to'g'irlasak, ya'ni ota-onalarimiz farzandiga ishonch berishni boshlasa, "Bolam, men senga ishonaman. Seni qo'lingdan keladi. Olg'a" desa, anonda o'sha o'zgarish boshlanadi. Juda ko'p ota-onalar bilan hozirgacha talashib kelaman. "Farzandingizga imkon bering, imkon bering" deb men o'rtaga tushaman-da doim. Bola keladi, "Aka, men harakat qilyapman, intilyapman, lekin otam qo'ymayapti." Qarang, bola intilyapti, lekin otasi qo'ymayapti. Otasini surishtirsam, umuman o'qimagan. Keyin otasiga aytibman, "Siz o'qimagan ekansiz, qo'ying bolangizga, chet elda o'qisin." "Chet eldan qo'rqaman-da bolam. Begonalarga qo'shilib ketsa, bir narsa bo'lib ketsa, men nima qilaman keyin? O'zi bitta bolam" deydi bir xilda. "Bitta o'g'il" deydi, "shunchasi qiz" deydi, "shu bolam hechuns ko'zimda oldida o'ssin" deyapti. Ya'ni ota farzandiga ruxsat bermayapti bir chet elda ko'rishiga, rivojlangan davlatda borib ko'rishiga ruxsat bermagandan keyin bu bola qo'pol qo'yatganda hali o'rislarda bir maqol bor-da, katagidan tashqariga chiqmagan nimani ham bilardi deydi. Tushunyapsizmi? Demak, biz o'zimiz yashab turgan katagimizdan bir qadam tepaga chiqib, qobiqni yorishimiz kerak. Jamiyatda nima bo'lyapti? Dunyoda nima bo'lyapti? Buni ko'rishimiz kerak. Ana undan keyin biz ham boshlanadi. To'xta, Xitoyda narsasini sotib olgandan ko'ra, men o'zim shuni ishlab chiqarib, Xitoyga konkurent bo'laman deb fikrlash boshlanadi. Demak, yaponlar, men bu fikrni yaponlardan olganmiz. Yaponlarda shunaqa gap bor ekan, ota-onasi shunaqa deydi. "Men senga ishonaman, davay, olg'a." 3 yoshga kirgan bolani ko'rsangiz, hamma joyga sakrab yuradi. Nimadirlarni kovlab tashlaveradi. Yaponlar imkon qilib berar ekan, "Davay, kovla, sakra, chiq." Yiqilsa, uni qattiq tushmasin deb taglariga narsalar qo'yib qo'yishar ekan. Bizda bo'lsa 3 yoshdan yoki eng kichkinaligidan boshlaydi. "Unday qilma. Qayt, unday qilma. Qayt, qayt, qayt." Ong osti. Shuni o'yga izlanish chiqibdi shu yaponlar, qani tinchimaydigan xalqda u. Farzandga yoshligidan "Unday qilma. Qayt" deyorsiz, ong ostida shu narsa saqlanib qolar ekanda, katta bo'lganda ham bitta ish qilishga qo'rqib qolar ekan. Ichida qo'rquv paydo bo'lib qolar ekan. O'sha qo'rquvni yengish uchun mana bitta gapni yodlab olinglar, ota-onalaringizga ham borib yetkazinglar. Ota yoki ona, "Menga ishoning. Meni qo'limdan keladi, menga ishoning." Bo'ldi, o'sha gapni qayta-qayta gapiraveringlar, oxiri ota-onangiz shunga majbur bo'ladi shunaqa fikrlashga. "Men bolamga bir ishonch beraychi." Shuncha qayta-qayta shu fikrni takrorlayapti. "Menga ishoning, meni qo'limdan keladi. Men ham shunga qodirman. Menga ishoning" deyorganlaringdan keyin uji ota-onangiz majbur bo'lar ekan sizga ishonishga. Meni boshimdan o'tgan. Osmondan olib gapirayotganim yo'q. Amerikaga chiqishimga ruxsat olish uchun "Menga ishoning, menga ishoning" deyorganman. "Qo'limdan keladi, menga ishoning" deb turib rosa gapirganimdan keyin oxiri, "Bo'pti, bo'pti, ishondim, davay, ket. Roziman, davay" degandan keyin uchib ketganmiz. И borib qaytganimizdan keyin uji amin bo'lgan, "Bo'ldi, men senga ishondim" degan. "Endi ukalaringni ham tort" degan, tamom. Ko'rdingizmi? Xudo xolasin, demak, ota-onalarimizdan shu narsani ajratib chiqarsak, uji bizni bolalarchi, masalan, mana Amerikada ham ko'rdik-da, o'zbeklar boryapti, hammasini ko'rsangiz, yaxshi-yaxshi ishlarda ishlaydi, yaxshi pul topadi. Borib turib, amerikaliklarni qo'lida ishlatayotganlarni ko'rib hayron qoldim. Malades dedim. Amerikani joyini olyapti, arendaga misol zdaniyasini olyapti-da, bitta ish ochyapti-da, qo'lida amerikansiz ishlab yuribdi. Mana sizga jamiyat qanday, to есть o'zbek xalqi qanaqa. Yevropaga boring, o'zbeklarni ko'rasiz. Qanaqa zo'r ishlar qilyapti. Qo'lida boshqa davlat millatni ishlatyapti. Mana azizlar, demak, bizning salohiyat kuchli. O'zbek millati, o'zbek tojik millatimizda salohiyat juda kuchli-da. Faqat ularga imkon berish kerak-da.